Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan men Ibrohim. Do'stlar, bugungi videodan boshlab biz yangi darslar haqida gaplashamiz. Birinchi bo'ladigan bir nechta video darslarimiz RecyclerView haqida bo'ladi. Bizda kanalda ushbu RecyclerView haqida videolar mavjud emasligi uchun aynan RecyclerView haqida video qilishga qaror qildik. Demak, RecyclerView biz yaratmoqchi bo'lgan kichkinagina loyihani umumiy ko'rinishi quyidagicha. Ushbu loyiha odatiy RecyclerView, bunda example sifatida mashinalarni olganman, ya'ni title subtitle bor hamda yumaloq rasmni qilishni ko'rib o'tamiz. Xuddi shunday dizayn qilishni ko'ramiz va yana qanday funksiyalar bor? Qidiruv tizimi mavjud. Misol uchun title bir deydigan bo'lsak, 1 yoki 11 bir qatnashgan hammasini chiqarib beradi, 2 desak 2larni va hokazo shu kabi ma'lumotlarni chiqarib beradi. Qidiruv tizimini qo'shamiz va shuningdek ma'lumotlarni qo'shish tugmasi ham mavjud. Mana random orqali ma'lumotni qo'shyapmiz, ixtiyoriy itemni qo'shadi bu. Buni ham qanday qilishni ko'rib o'tamiz. Keyingisi ma'lumotni o'chirish, ya'ni swipe to delete funksiyasini ham qo'shilgan. Mana shunday o'ngga yoki chapga swipe qilsak, ma'lumotlar o'chib ketadi. Shuningdek item click funksiyasi ham qo'shilgan, ya'ni interfeys orqali qilinadi buni. Odatiy list viewdan farqli bo'lgani uchun bu funksiyani ham qo'shishga qaror qildim. Aynan shunday funksiyalarga ega bu oddiy RecyclerView. Bundan asosiy ko'zlangan maqsad RecyclerView haqida tushunchaga ega bo'lish, ya'ni RecyclerViewda nimalar ishlatiladi asosan. RecyclerViewda biz asosiy qiladigan ishimiz ma'lumotni ekranga chiqarish va uni qidirish hamda klik bo'lganday holatini bajarishimiz kerak. Bizda asosiy 3 ta funksiya mavjud hamda delete ham mavjud. Shularni ko'rsatib o'tishdan iborat edi. Do'stlar, agar qandaydir savol yoki takliflaringiz bo'lsa, kommentariyada qoldiring. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling hamda qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Keyingi videolardan RecyclerViewni qanday yasashni boshlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.